Salom, salom bolalar. Bugun o'zimiz sizlar bilan Craft Boy YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bugungi o'zi biz Otabek menga picha sakrab qo'yuvdi. O'zi ana shuni majag'ini chiqarish uchun o'yin bo'ladi. O'zi parkour birga-bir VS o'ynaymiz. Mana o'zi Otabek ham salomlashib oladi, mana Laylo Jinni ham salomlashib oladi. Mana Salom hammaga. Bugungi videomizda mana Otabek karillab qo'yibdimi Azbekka shunaqa ekan. Endi bir-birini nima deyardi buni nomini? Parkour. A, parkurda o'tar ekan. Men ham o'taman, men lekin qilmadim. Ikkalasinikida o'taman. Otabek ham endi salomlashib yoqki. Salom, salom bolalar. Bugungi videomizda men Itadori Yuichis. Короче, men o'sha top 6talik qarindoshlarni ko'rgansizlar, Craft Boyni videosini. O'shani aytgani bu hech agar men qo'shilmasa eng zo'r odam parkurda ham men deganda bu o'zi gapini isbotlaydi. Agar yutolmasa, yo'qsa men yutolmasam bitta gapni aytamiz, u gapning ma'nosi demak urma meni jonim kam. Bu ayt. Ha, joning. Keyin borki o'sha maqsad anu nima edi? Urma. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'tingda qiz gapiryapman. Keyin u maqsad borki anu короче men botman, eng zo'r o'yinchi bu deymiz, mana ismga bog'liq. Agar aytmasa bilasizlar u bot bo'ladi. Man bitta meni ur. Xayr. Darajamga tegimmi? Ha. Darajangga tegib bo'ldim. Tak, Yo'qki. birinchi o'kimnikidan o'taman. Men senikida o'taman, narsalarni qo'yib ketdim. Men birinchi o'taman. To'xtang, narsalar menga ber. Men birinchi Ana unga o'taman. o'taman, man. Ana unga bosib. Sen skelet so'kdi. Bor Bu urib narsa kel, bor urib kel. Oltin olma tasha. Oltin olma, ana qilmabman senga 5 ta solmabman. Man ol. Ikkita solgan. Olib kel menga. Men oltin olma yemayman. Obunachilar ham guvoh. Olib kel menga oltin olmalarni. Bo'ldi mana. Hammasini Bo'ldi men ketdim. Spawnderga ana, Nechta spawnder qo'yding? Nechta spawnder qo'yding? Nima? Nechta spawnder Sen qo'yding? qo'ymadingmi? Men qo'ydim bitta. O'sha yotoqni sindirib ol, keyin kerak emas. Ikkinchisini ichib olish esdan chiqmasin. Hozir emas, ha? Yo'q. Bu birgalikda speedrun, speedrun. Menga tupurib qo'ygan joyim bor damlamalaringga. O'ylar. Yo'q, men o'zim joyimdan chiqaray. Obunachilarga ko'rsa bitta shef qaytadan chiqib. Sen nima mana qilasiz? Skeletlarni ko'paytirib tashlagansan? Men emas, skeletdan sen qo'ygansan. Bot. Bitta qara, obunachilarga ko'rsa men qaytadan chiqyapman. Stop, mana skeletlarni qo'yib tashlagan jonim bir xapa qilib qo'ydi. Men qo'ymaganman, o'ldir ularni o'zi. Menga zarar ketdi. Bitta oltin olmay bo'lay endi. Jonim yo'q. Mayli. Rahm qildim obunachi. Qanday? Men senga rahm qildim. Aldaysan. Azbek. Nega birovlarni aldaysan? Keyingisi 2 blok. Keyingisi o'zing topasan necha blok. Uy! Ha? Yo'q, Laylo sen oxirgi olmos qilishini tasha. O'ldirdim ana ularni. Bu Azbek sen yugur. Bu speedrun. Men ko'rsatmadingmi? Nimani? Qaytadan chiqayotgan. Buni qara. Men senda katta. O'yla mayli blok ishlatishingga ruxsat qil. Blogi yo'q-ku, tushmi? Yerdan olasan, qayerdan Mana sandiqda bor-ku. Sandiqni o'zing sindirsang ham mayli. Sandiqda Ko'proq olaylik. 20 tacha. Aldoqchi o'mi unaqa. Ishlatmayman. Menga kerak emas edi, Laylo, nimaga qo'yibsan? Yana uryapti anavi. Menga kerak emas blok. Uni men o'tyapman. Temir blokni qayerdan olding? Hozir ana endi o'zimda bor edi. Nega obunachilar doim hamma har xil zo'r deb yotadi? Bir marta sukuna sila deb yozib qo'yishsa bo'lmaydi. Men ham xafa bo'laman. Mayli. Xafa bo'lsang bizga nima? Sen ham xafa bo'lasanmi? Sen ham xafa bo'lasanmi? Oltin olmani oldingmi? Ha. Hı? Tak bo'ldi. Hozir sukuna Itadori eshitmayapti. Kommentariyaga Itadori sukuna yoki zo'r deb yozib ketinglar. U ham xursand bo'lsin bolalar. Ana o'zi ham keldi, o'zi ham keldi bolalar. Tez-tez o'tlaring. Zerikdim. Ha bitta Otabek? Nima? Mana uni ichida nima bor endi? Qaysi? Sen nima bu yoqqa kelyapsan? Bu yerda kelma. Ukangga ayt bu yoqqa Anga oxirgi kelmasin. kelganda yiqib tushyapman. Oddiy yuribman bu yerda. Yo'qol. Ha, Tez yuryapman. Damlama ichgan. Boyagi joydan keldim. O'zi bu damlamam mana foiz tugab qolyapti. Yana damlamam bormi narida? Qayerda? Tepada. Yo'q. Damlama. Ha, yana bitta bor sakrashga faqat. Oltinni ye mayli. Jonim kam qolibdi. Ha, fahmi bormi obunachilar? Men 5 ta oltin olma berdim senga. Tasavvur qilyapsanmi? Ye oltin olmanga san minnat qilib yur. Bitta boyagi blogimni ishlataman. Mayli. Boyagi blogimni ishlataman. Tez-tez ishlat. Zerikdim. Bir qiynalgan davrlaring ko'ra men ham nasib qiladim. O ko'rsam bu speedrun o'l, mana shu yoqqa mayli blok ishlat. Senga men ko'p podeshka beraman, ko'ramiz. Men senga lekin ko'p podeshka berganman bu payt. Ha, честно. Endi xafa Bu to'rni ham olish esingdan chiqarsa bu senga kerak bo'ladi. Mana u. Ha. Nima uchun kerak bo'lishi? Davomini ko'r, bilasan. Sakra. Damlamani ichgansan sakra. Bu endi sakra mana shu yoqqa. Yo'q, qanday? Mana Ha, mana kiyimlarni olish esdan chiqmasin. To'g' echki siqsan, o'tirib bo'lsang tushib ketmaysan. Ko'rsan? Minecraftni 100 yildan beri o'ynayman. Ko'rsan, bo'sh kiyimni katta xolang olib ketadi. Bo'sh kiyimni qanday olaman? Bilmayman, endi sal tur o'rning. O'rningda sekin turasan. Asta ya sal yaqinroqqa o'yla, blok ishlar, uyla. Bu вообще bitta pastga qo'yib qo'ygansan, nonni ham. Sen tushib ketding o'zi. Qanday? Вообще bitta pastga qo'ygansan, sen o'zing ham ololmasding buni. Olsamchi? Ololmasding. Ola olaman. Ololmaysan. Ola olaman. Вообще bitta pastga qo'ygansan. Endi xafa bo'lma. Nimaga? Jonimga tegdi. Botsana tek tekiza olmaysan shuni. O'la, o'la. Mana shunaqa qiynoqli rejam bor edi bu. Ana videoda rejam edi. Rejam. Ko'rsan, Bot qiynayveraman. Seni senaning oltin olmish. Men botcha birikta yaxshi qiliq qilib turib, menga asab qilma deyman. Otma. Oxirgi marta otgan bo'ldi, uyqum qolmadi. Hozir mazangni qochirganim kimdir, Otabek? Ana shu mazangni qochirgan odam men bo'laman. Tushunadimi? Qarab tur. Mana shu yerdan ola olmasding o'zing. Mayli yerga tushib o'lishni o'lding. O'zing ham ola olmasding. Jonga tegding, bitta gapni aytaver. Ha, bir nima qilib o'l, jonga tegding, yuragimga to'kildi. Oltin olmani ham qo'yganman. Obunachilar, kommentariyalarda yozib qo'yinglar, kimni parkuri zo'r. Qanday bu endi? O'zi yiqilib tushdi ko'ringlar. Nima bu zirap bo'yicha? Turibman, turgan joyimda o'zi Do'stlar, ertaga qanaqadir video olishimiz aniq emasku, lekin harakat qilamiz olishga. Lekin agar bu videoga 2tami, hatto 5 ta like yig'ib beringlar men uchun. Keyin bu videoda keyingi videoda o'zim craft bo'yni qiynayman. Meni qiyinish bandasiga. Ko'rasanmi? O'tirib turib, o'tiryapman, bosilmayapti. Nima deyotganding? Meni qiynashma deyotganding? Meni qiyinish bandasiga emas. Ko'rasan, o'g'lashlar meni qiynash bandasiga emas deyapti. Demak, buni qiynash parkurida bu yerdan bir bitta joyga chiqa olmayapti. Musur, o'zi meni parkurimni o'tasan, parkurimni Oltin ol. Chiqib. Parkurimdan burqa P harfidan o'ta olmaysan. Ko'p sakrayapsan. Men nima kerak shu? Etikchi nima kerak menga? Aslahalar kerak. Ikkinchisi ham kerak, lekin o'ylab ko'r. Kim o'lay? O'zlar o'lib. Aslahani ham kiyib ol. Oyoq kiyim, ha, mayli, oyoq kiyim siqilyapti kechqurun. Qani oyoq kiyim? Pastga tushib ketdi. Ol. Nima kerak menga? Bu olib kelib beray. Oldim buni. Hali mana bu yerga chiqmabsan-da. Hali ana yerda yomon ham epический narsa tayyorlab qo'ygan. Sen o'zi topshiriqda o'tding уже. To'g'ri, nima qilishga aqling yetdi? Men sening aqlingmi? Qo'ysang, oldisan ko'r. Azbek. Kun oldi tushib ketdi. Sen tushsa sen pachoqsan. Bo'lsin. Bunisi tushsa sen pachoqsan. Ha, pachoq oldi. Ne, o'zing ololmaysan-ku. Do'stlar, kommentga kimni pachoq deb yozishni bilasizlar. Qanday sakrayman? Sakraysan, damlamang bo'lmay, damlamani ich. Yo'q. Damlamani ich. To'rni sakrab turib qo'yasan. Qo'yib beray, ha? O'l, Sakramabman. Tetak sakrash kerak. Van avzil. U tomonga. Mana, короче, bolalar. Sal qoldi, sal qoldi, sal qoldi, sal qoldi. Ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi? 3 minut to'lmaydi. Baribir to'lmadim, ko'rdingmi? Так, bolalar, shu joyda videoni to'xtatib turamiz va hozirda mana shu Sherozbekning Minecraft YouTube akkauntiga like va подписка ni bosib qo'yamiz, obunani bosib qo'yinglar. Hamma videolarga like bosib qo'yinglar, bolalar. Qaranglar, 1000 1000 просмотр lar yegan videolar bor ekan. Mana bemalol ko'rib maza qilasizlar. Nima deysan? Так, bolalar, har xil videolar bor. Kirib turib bemalol obuna va like bosib qo'yinglar. Hozir esa videoga yana qaytamiz. Salgina muammolar bo'lib qoldi. Qaranglar, 26 ta obunachisi bor ekan. Mana shu 30 ta qo'raylik, bolalar. Сразу. Так, mana bolalar, hozir 3-yoshimizga keldik. Ota bizga поддержка qilmoqda. Mana shu men aytayotgan YouTube akkauntga obuna bo'lib qolinglar, bolalar. Давай. Nima qilishim kerak bu? Pastingdagi sandiqqa qil. Bu yerda yo'q. Kamon bilan ikkita yo'qdan житель larni hammasini tushirishing kerak bo'lsa, кирка bilan anavlarni sindirib. Ikkalasini ham hammasini tushirib olishim kerak pastga. Ha, ikkita. Keyingisi. Va endi mana bu sindir blok. Shuni Orqangdagini. Bunisi sandiq. Bunisi to'g'ri. Shuni Buni. Buni. Ha. Ichidagi narsalarni senga kerak. Nima uchun men bularni olishim kerak edi? Nimaga shularni житель larni tushirib olishim kerak edi? Men vahshiy. Endi bemalol mana shu yoqdan borsam bo'ladimi? Endi bolalar, shu yoqdan blok chiqdi. Qanday? What? Так, mana bolalar. Hozir bloklar yetmadi, Otabek поддержка qildi. Hozir kirib bularni o'ldirishim kerak. Ha. Itlarni ham. Urush oltin olmaydi. Ana seniklar. Jonim yo'q. Itlarni o'ldirdim. Oltin. Jonim. Maslahalarni ham ket. Tiklar tushdi. Ketdik. Jonim ketdik endi. Uraveraymi? O'zi hammasi tashlanmabdi. Hammasi tashlanmabdi. Bittasi, ikkitasi tashlanmabdi faqat. Tashlanmabdi, сразу o'lib ketyapti. Endi o'xshab bitta bularni qo'l bilan o'ldirish kerak. Qo'l bilan ursam ular tashlanmaydi. O'ldirdik. Nahotki? Bo'ldi, yutdim men. Ko'rsa mana shu yerga kelsa. To'xta, urma, urma, urma. Iltimos. To'g'ri. Charchadim. Bitta men senga подарка larni beray. Nima, nima? Yaqinroqqa. Mana bu yerda epichka turib ol. Ha, bir стак oltin olib u yoqqa qo'y. Так, bir стак. Qarang. O'lmadim, o'lmadim, Yana o'lmadim. o'lmayman. Так, Kirib. Так, bolalar, bo'pti. Keyingi safar ikkinchi qismini xohlamoqchi bo'lsanglar 5 ta like bo'lsa, ertaga yo'q shu chiqaramiz. Mana shu mening katta parkurimdan Otabek o'tib ko'radi. Ko'rasizlarmi qanaqa katta parkur? Mana shundan Otabek o'tib ko'radi. Like va подписка ni bosinglar, ertaga yo'q video chiqadi. Bo'pti, bolalar. Bye bye.